Qayerdan keldingiz? Surxondaryo. Surxondaryo. Oxirigacha kurashasizmi? Да. Xohlasangiz, o'yinni shu yerda tark etsangiz, man sizga 10 million beraman. Oxirigacha. Qizil chiroq. Yashil chiroq. Qizil chiroq. Siz nimaga keta qoldingiz? Davom etamiz, bo'lmasam qizil chiroq. Yashil chiroq. Qizil chiroq. Qizil chiroq. Afsus, 7-raqam. O'yinimizni tark etdi sizga men. Xohlasangiz, o'yinni shu yerda tark etsangiz, man sizga 10 million beraman. Birinchi raundimizda chiqib qo'ydik aka. Boshida ham chiqib ketaman degan. Hozir mayda qarab kuzatib o'tiribman. O'rningdan turdagi, uyingga sur.